Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Endi esa e'tiborlaringizga Xalqaro bog'atildir kuniga bag'ishlanib yozilgan she'rimni havola etaman. Ishini puxtadir har biri, bo'lib ketgan kasbin piri, ayon hisob kitob siri, fidoyidir hisobchilar. Boshlari için doim barvaqt, choy ichmoqqa nada bor vaqt, adashmaydi hushyor har vaqt, fidoyidir hisobchilar. Jamoasin boy qiladi, g'aznada pul shay qiladi, cho'michni moy qiladi, fidoyidir hisobchilar. Bosiq vazmin bilar hadni, yoqtirmaydi buromatni, ko'paytirar daromadni, fidoyidir hisobchilar. Bir kun hordiq olmoqqa zor, na shanba na yakshanba bor, qo'llab tursin Parvardigor, fidoyidir hisobchilar. Jamoasin boy qiladi, g'aznada pul shay qiladi, cho'michini moy qiladi, fidoyidir hisobchilar. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.